Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan yana o'sha Sanemi Gaming. Bu не то eshitilishi mumkin. O'zi gaming deb yozilgan. Do'stlar, bugun bizning maqsadimiz ko'p narsa. Unchalik ko'p narsa emas-ku, lekin нормальный narsa. Do'stlar, mening kontentim sizlarga yoqayotgan bo'lsa, obuna va layk tugmachasini bosib qo'yishingizni istardim. Shuning uchun obuna va layk bosib qo'ying. Agarda buning ikkinchi qismi chiqsin desangiz, bir donagina layk bosib qo'ying. Mana shu videodan 10 ta layk kelsa, men buning ikkinchi qismini chiqaraman. Shuning uchun, do'stlar, layk va obuna bosib qo'ying. Qani ketdi, 2 soniyagina vaqtingizni ajratib turib, layk va obunani bosib qo'ysangiz, sizdan hech nima ketmaydi-ku. Bir donagina tugma telefondagi. Do'stlar, men daraxt kovlab olaman. Bu joyini kesib tashlayman va bo'ldim, do'stlar. Menda yarim стак daraxt bor. Bularni taxtalarga almashtirib olay. Hey. 2 стак chiqishi kerak, adashmasam. Ha. 2 стак chiqar ekan. Endi nimaga men 8 tagina yasab qo'ydim? Sal ko'proq yasay. Hali ko'p kerak bo'ladi daraxt. Nima deysizlar, o'rtoqlar? Mana shu atrofdan, hop, ana ko'mir. Mana shu daraxtni ishlatib, alohida alohida bo'lib qolyapti. Hozir men кирка yasayman va tosh кирка larga erishganimdan keyin ko'mir kovlab olaman. To'g'riroq, tosh aslahalarga. Menga bolta, qilich, yo'q, qilich kerak emas. Boltada ham chopib tashlayman hamma moblarni. Yarim стак bundan ham yetadi. To'g'rimi, do'stlar? To'ppa-to'g'ri. Do'stlar, yana shunday kontent chiqishini xohlasangiz, layk va obuna bosib qo'ying. Nega obuna va laykni ko'p so'raysiz desangiz, chunki hech kim obuna bo'lmayapti. Shuning uchun ko'proq so'rayapman obuna va laykni. Buni yasayman, bo'ldi. Mana shu ikkalasi kerak. Bu birinchi кирка m bo'lgani uchun olib qo'yaman, uyimga ilib qo'yaman uy qurganimdan keyin. Xo'pmi, do'stlar, bu yerdagi hamma ko'mirni kovlab olaman. Bu joyini ham kesib tashlayman. Mana, do'stlar, kovlab bo'ldim va bu yerdan 20 ta tushibdi daraxt. Bu yaxshi, do'stlar. Hozir men iloji boricha teparoqqa chiqib olishim kerak. Chunki teparoqda qo'y va shunga o'xshash narsalar ko'p spawn bo'ladi deyotganimda orqasi qichib qoldi-da. Hop. Hozir parkur bo'laman men. Parkuristman men. Botir Sanemi parkurist deyishadi meni. Qaranglar, qaranglar, qaranglar. Hop, ana. Kerak emas ekan bu o'tga qo'yish. Men ketdim. O, mol, ovqat, ovqat. Bu yoqqa ovqatim. Yaxshi. Ketdi. Do'stlar, yana bir bor aytaman. Voy! Qishloq topdim, do'stlar. Qishloq. Bular zo'r joyga qurgan ekan-ku qishlog'ini. Aytdim, nimaga bu не то ko'rinyapti menga desam, uchib turgan orolcha. O'lib ketmaymanmi hozir tushsam? Vay! O'lib ketishim mumkin ekan. Orqani qisib, ota-bobolarimiz qilgan ishni qilamiz. Ham toshli bo'lamiz, ham pastga tushamiz. Ye! Joker tuzog'i, o? Joker tuzog'i borligi zo'r bo'libdi-da, Joker tuzog'i borligi. Va ya, baribir qocha olmaydi mendan. Nimaga qochishga harakat qiladi? To'g'rida, bular ham o'z jonini saqlash kerak. Cho'q. Kravatga bir donagina jun kerak bo'ldi, do'stlar. O, yana mol topdim. Mo, mo, mo deyapti. Xo'sh. Ko'mir kovlab olaman. Do'stlar, afsuski, men 15 daqiqadan ko'p video qo'ya olmayman. Shuning uchun har bir videoyim 15 daqiqadan kam yoki aynan 15 daqiqa bo'ladi. Chunki menda shunday ani bor. Cheklash bor. Bu yerda kompot uyi bormikan? Kompot uyi kerak menga. Kartoshka. Yo, nima bor menga qarab? Nima qilyapsanlar? Sanlarga nima qildim men? Ey, ota bobolaringga. U ikki ketishyapti. Молодец. Ey, qali. Yoqmayapsan. Voy, o'lib ketaman deb o'ylabman. E, nimasini adashtirib qolibdi bu yerda? Xo'p, mana verstagim. Versitak. Yopib qo'yib turayda. O'zim joyimni. Pechka. Pechkada hozir ovqat qilaman. Ikkita ko'mir yetib qoladi. Tez-tez yeb olib turib jonim to'ldirib olaydi. Bo'lmasam o'lib ketishim mumkin. Voh. Hammasi pishadi. Hozir. Ha do'stlar, obuna va like bosib qo'ying. Menga qo'y kerak. Bu yerda turaversin-da. Men qo'y topay. Bir donagina qo'y atiga. Bir donagina qo'y, jalka qilmasin-da. Minecraftni. U ana qo'y. Topdim. Qo'y topdim do'stlar, qo'y topdim, qo'y topdim, qo'y topdim. Bu yoqqa qo'yjon, jonim. Jonim qo'y. Bo'ldi do'stlar. Men kravat ham yasay olaman. Mana shu o'zimniki qilaman, mana shu uyga. Men uxlayman. Bo'ldi do'stlar. Kravatim ham tayyor. Voq voq. Mana. Yot. Vah, mazza. Uxlayman men. Do'stlar, vaqt tugadi. Turdim. Qani bo'lmasam ketdik. Xo'sh do'stlar, ochuv yopavermalaring. Asamga tegib ketdilaring mana shunaqa qilaverib. Hozir qaranglar. Bitta dona narsasini chopsam menga qaraydi. Ko'ryapsizlarmi? Mana. Qarama menga, o'ldirib yuboraman hozir. O'ldirib yuboraman. Hammangga bir o'zim urushib qo'yaveraman. O'ynashmalaring, bu yoqqa kelaring. Sen kimsan? Seni ham o'ldiraman. Bu yoqqa sen ham qaraganding, bu yoqqa. Bu yoqqa kelsin. Nima kelaring, urishib qo'yaveraman. Hammangga bir o'zim. Sanammi? Kel. Qishloqda qishloqlar qolmadi. Asamga tegadi. Kel, birga bir urishib qo'yaveraman. Kel. Kuchim yetaveradi. Galamini ham olib kerak bo'lsa. Hamma qishloq. Bolacha. Mayli, bu tirik qolsin. Oysimsan, oysimsan, oysimsan. Ha. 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 Men yovuzman. Ho ho. Men yovuzman. Ho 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 ho. Bitta meni uyimga chiqsa bo'ladi. Do'stlar, Minecraft uyimga chiqarmoqchi emas. Вообще-ku, Minecraft. Men chiqib keta oldim mana. Minecraft ajab bo'pti. Ajimiz sekka. Do'stlar, yana bir bor aytaman, kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Videoni sarlavhasi hamma qishloqlarni qirib tashladim bo'ladi. Zo'r eshitilyapti lekin. To'g'rimi do'stlar? Men o'zimga bolta yasab olay. Ketdi. Mana bitta ham qishloq bor ekan. Suvga tushmaganini qaranglar. Boshqa payt suvga tushib o'ldiradi. Bu payt tushmadi. Bu yoqqa, qishloqi. Ma. Qayoqqa qochyapsan? Qayoqqa qochyapsan? Baribir o'lasan. O'lasan. Do'stlar, hamma somonni yig'ib, men bu joydan suraman. Hamma o'tlarni ham olib qo'yaman. Keyin kerak qoladi. Do'stlar, men bu qishloqdan ketaman. Men bu qo'y chopib. Ana. Men uy qurish uchun yaxshi joy topib olaman, keyin videoni yoqaman. Va do'stlar, o'zimga kerakli joy topdim. Qishloqdan uncha uzoq, lekin uzoq rostdan ham. Uncha uzoq emas demoqchi edim. Mana shu yerdan qurishni boshlayveraman. To'g'ri joy tanlaganman, do'stlar. Normalligini qilib qurib tashlayman. Hozir. Do'stlar, agarda keyingi qismda kanalingizni reklama qilishni reklama qilib berishimni xohlasangiz, obuna bo'lib qo'ying. Meniki tekin reklama qilishim. Do'stlar, obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ldi. Obuna bo'ldim deb yozib qo'ysangiz, men tekshiraman. Keyin anamon qilaveraman. Kanalingizda reklama ham qilib beraveraman. Agar podpischigingiz kam bo'lsagina, menikidan ko'p bo'lsa qilib bermayman, chunki o'zimga ham podpischi kerak. Do'stlar, agarda 100 000